bu hayatını id deb nomlanishligini sababi bu arab tilida ada yaudu audan qaytib kelishlik degan so'zdan olingan. Ya'ni har doim vaqti bilan qaytib keladigan narsaga id deb aytilaveradi. Va mana shu bayram ham yilda bir aylanib keladigan bo'lganligi uchun uni id deb nomlangan, bizda uni hayit deyiladi. Shariatda hayit bayram bo'ladigan zamon vaqt 2 kun. Nabi sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelganlarida Madina ahli uchun hayitlab bayram qilib xursandchilik qiladigan kunlari 2 kun bo'lgan. Nabi sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelganlaridan keyin mana shu 2 kunni o'rniga bayram, musulmonlar bayram qiladigan yana boshqa 2 kunni shariat qildilar. Va jahiliyat vaqtidagi 2 kunni bayram qilishadigan 2 kunni bekor qildilar. U 2 kun qurbon, Ramazon, fitr hayiti bilan qurbon hayiti. Islomning ajoyibligi va undagi bayramni ham ajoyibligini ko'rinishi shunaqayki, musulmonlar hatto bayram qilishganda ham xursandchilik bilan o'ynab kulishganda ham bekordan bekor xursand bo'lishmas ekan. Agar musulmonlarni qiladigan hayitlari, xursandchiliklari bilan boshqa millat va boshqa din egalarini qiladigan hayitlari va bayramlarini sabablariga qarab solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, islomni haqiqatda bir tozaligi va ajoyibligini ko'rib bilasiz.